Emlashdan oldin antitela uchun test topshirish shartmi deb murojaat qilishibdi. Emlashdan oldin antitela uchun testni biz qaysi holatlarda olamiz? Agarda biror bir inson emlashdan oldin va emlashdan so'nggi antitelalarning, ya'ni antitanachalarning holati qanday o'zgarishini bilish maqsadida o'rganish mumkin. Buni har bir fuqaro o'zi ixtiyoriy ravishda o'tkazishi ham mumkin yoki demak, vaksinalarning 3-chi klinik tadqiqot jarayonida bu antitanachalarni aniqlash amalga oshirilib boriladi. Kimda kim agar vaksinaning 3-chi klinik tadqiqot jarayonida ishtirok etayotgan bo'lsa, emlashdan oldin antitanachalar o'rganiladi va emlashdan so'ng hosil bo'lgan antitanachalar miqdori solishtirilgan holda baho beriladi va albatta aytib o'tishimiz kerakki, bu 3-chi klinik tadqiqotlarda ishtirok etayotgan fuqarolarimiz belgilangan tartibda yana bir necha marta antitanachalarga qon topshirishlari kerak bo'lsa, bu jarayonda ham faol ishtirok etishlari shart bo'ladi.